sport faoliyati, futbol, bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Sport va jismoniy tarbiya, pedagogik, umumiy o'rta va professional ta'lim tizimida ilmiy tadqiqot, foydalanish va servis xizmatlarini ko'rsatish, sog'lomlashtirish va tiklash, tashkiliy boshqaruv. Maktabgacha ta'lim, umumiy o'rta ta'lim, professional ta'lim muassasalari hamda ulardagi o'quv jarayonlari, sport maktablari, ixtisoslashgan sport maktablari, olimpiya va paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazlari, sport mashg'ulotlari jarayoni, sport turlari bo'yicha mashg'ulotlarni tashkil etish vositasi va usullari, sport jamoalari, sport klublari, ishlab chiqarish korxonalari, sport musobaqalari. Sport faoliyati ta'limi yo'nalishi bo'yicha bakalavriat bitiruvchilari xizmatlar sohasidagi bakalavriat ta'lim yo'nalishini tamomlagandan so'ng maktabgacha ta'lim, umumiy o'rta ta'lim va professional ta'lim muassasalarida jismoniy tarbiya fandan, zamonaviy pedagogik va axborot texnologiyalaridan foydalangan holda dars berish. Sport maktablari, ixtisoslashgan sport maktablari, olimpiya va paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazlarida parasport turlari bo'yicha sport mashg'ulotlari olib borish, sport jamoalari, sport klublari, sport musobaqalari, ishlab chiqarish korxonalarida kompleks masalalarni yechish huquqiga ega bo'ladi.